assalomu alaykum aziz dindoshlar oltmish yettinchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda iste'lo va istefola harflari haqida gaplashamiz o'zi iste'lo va istefola nima degani birinchi shundan boshlaydigan bo'lsak o'zi arab tilida harflar ikkiga bo'linadi ya'niki arab harflari nechga kan ikkiga bo'linar ekan bular iste'lo va istefola harflariga bo'linadi iste'lo nima degani iste'lo degani yug'on o'qiladigan harf degani ya'niki nima ekan yo'g'on ma'nosi tarjimasi yo'g'on yoki qo'pol qattiq derdikku esingizdami masalan bu harf qattiq o'qiladi bu harf yo'g'on o'qiladi derdik mana shu iste'lo degani tarjimasi yo'g'on qattiq degan ma'nolarni bildiradi yoki bo'lmasa qo'pol shunaqa ma'no bildiradi istefola degani esa yumshoq mayin degan ma'nolarni bildiradi demak umumiy xulosa qilsak arab tilida harflar ikkiga bo'linar ekan iste'lo va iste'fola qur'oni karimda yo'g'on deb yozilgani uchun yo'g'on deb tarjima qilamiz istefola esa yumshoq degan ma'noni bildirar ekan endi iste'lo va istefola harflariga qaysi harflar kiradi shular haqida hozir batafsil gaplashamiz birinchi bo'lib iste'lo ya'niki yo'g'on o'qiladigan harflardan boshlaymiz ho'p birinchisi iste'lo ya'niki yo'g'on o'qiladigan harflar yo'g'on o'qiladigan harflar qanaqa iste'lo harflari deganda ovozni to'ldirib keyin ovozni yuqori ko'tarib o'qiladigan harflarga aytiladi ya'niki o'zini xossasi bor ekan ya'niki yo'g'on o'qiladigan harflar qanaqa bo'lar ekan og'izni to'ldira keyin ovozni yuqori ko'tarib o'qiladigan harflarga aytilar ekan bu harflarga ro harfidan tashqari barcha o o'qiladigan harflar kiradi ya'niki biz o o'qiladigan harflar bor ediku to'g'rimi esizdam masalan xo bor edi sod bor edi hamda mana quyidagi harflar nima o'qilardi o o'qiladigan harflari mana shu o o'qiladigan harflarni bundan keyin buni omasa ho deb bunday ovozni ko'tarib ovozni to'ldirib o'qish kerak ekan sod ha mana sod soda deb mana shunday ovozni to'ldirib to'ldirib o'qilar ekan hamda mana bu harflar shu demak ro harfidan tashqari rodan tashqari diqqat qiling ro harfidan tashqari barcha o o'qiladigan harflar demak qanday o'qilar ekan ovozni to'ldirib ovozni yuqori ko'tarib o'qishimiz kerak ekan bu harflar nima ekan yo'g'on hariflar yoki bo'lmasa arab tilida iste'lo harflari deb atalar ekan keyin buni ajratib olish yana bir yo'li bor agar qur'oni karimingiz tajvidli qur'on bo'ladigan bo'lsa tajvidli qur'onda siyoq rangda bo'ladi ya'niki mana quyidagi rangda bo'ladi mana diqqat qiling mana qur'oni karim tajvidli qur'on bo'ladigan bo'lsa mana tagida yozib qo'ygan bo'ladi man, mana siyoq rang mana yo'g'on o'qiladigan harflar deb yozib qo'yibdi mana esingizda bo'lsa mana biz qur'oni karimdan misollar ko'rardik to'g'rimi mana mana shular yo'g'on o'qiladigan harflar mana keyin diqqat qiling biz hozir qur'oni karimdan ko'ryapmiz siz avzi bismillah bilan o'qishingiz kerak bo'ladi demak mana e'tibor bersangiz yo'g'on o'qiladigan harflar mana quyidagi siyoq rangda bo'lar ekan mana qarangman mana shunaqa mana ko'rdikku mana ro harfidan tashqari barcha harflar nima ekan yo'g'on o'qilar ekan mana o o'qiladigan harflar faqat o o'qiladigan harflarga tegishli mana qur'oni karimda mana e'tibor bersangiz mana bular ajratib qo'yiladi ya'niki bularni o'zini xossasi qanaqa ekan og'izni to'ldirib ovozni yuqoriroq ko'tarish kerak ekan misol uchun mana quyidagi oyatni eshitib ko'ramiz diqqat bilan eshiting mana hozir ko'k rangda berilganlari ovozni to'ldirib o'qiladi tushunarli hozir <laughs> eshitamiz qarangdasiroal mustaqim mana oyatda ham eshitib e'tibor bergan bo'lishingiz mumkin bu yerda masalan mana siroto demayapti ovozni to'ldirab a siroto deb bunday ovozi balandroq holatda o'qilyapti yoki bo'lmasa mana quyidagi oyatda ham eshitib ko'rishingiz mumkin <laughs> mana shu harflarga e'tibor berasiz demak mana qur'oni karimda siyoq rangda bo'lar ekan siyoq rangda hamda bu harflarni ko'rganimizda ovozni to'ldirib o'qir ekanmiz masalan mustaqim masda mustaqim ha mana shunda sal yuqoriroq ya'ni ovozni ko'tarib hamda balandroq ovozda o'qiladi ekan bular qaysi harflar ekan bular yo'g'on o'qiladigan harflar ekan endi ikkinchi turini ko'ramiz birinchi turini ko'rib bo'ldik bular istelo ya'niki yo'g'on o'qiladigan ovozni to'ldirib ovozni yuqori ko'tarib o'qiladigan harflarga aytilar ekan bularga ro harfidan tashqari barcha o o'qiladigan harflar kirar ekan endi ikkinchi turi bor chunki esingizda mana ikkita ikkiga bo'linadi dedik istelo yo'g'on o'qiladigan hamda yumshoq o'qiladigan biz isteni ko'rdik endi yumshoq o'qiladigan harflarni ko'ramiz ikkinchisi iste'fola ya'niki yumshoq o'qiladigan harflar bularga qaysi harflar kiradi ularga og'izni yumib ovozni ingichka qilib o'qiladigan harflarga aytiladi bu harflarga shu o o'qiladigan harflardan tashqari barcha harflar kiradi masalan jim harfi ba harfi chunki mana o'zini xossasi bor ekan og'izni yumib ya'niki og'ozni baland ko'tarmasdan yaki og'izni ingichka qilib o'qilish kerak ekan baland ko'tarib masalan qo deb bunday bir baland o'qilmaydi shunchaki bular chunki ham odan tashqari deyilyapti masalan qo harfidan tashqari boshqa harflar masal. o o'qiladiganni to masalan to qo harflari emas o o'qilmaydigan harflarni hammasi ingichka o'qiladigan harflar ya'ni yumshoq o'qiladigan harflarga kirar ekan masalan ba harfi jim harfi masalan ba harfini ba deb bunday bir ovozni ko'tarib o'qilmaydiku shular ingichka harflarga kirar ekan bugungi darsimizda umumiy bir tushunchaga ega bo'ldik demak boshdan qaytaramiz arab tilida harflar ikkiga bo'linar ekan iste'lo va istefola harflar istelo harflari yo'g'on harflar hisoblanar ekan istefola harflari esa yumshoq harflar yo'g'on iste'lo harflarni o'zini xossasi bor ekan qanaqa ekan og'izni to'ldirib ovozni yuqori ko'tarib o'qiladigan harflarga ekan bularga ro harfidan tashqari barcha o o'qiladigan harflar ekan ikkinchisi esa bu nima ekan istefola ya'niki yumshoq o'qiladigan harflar ovozni yumib ha ovozni ingichka qilib o'qiladigan harflarga aytilar ekan umumiy holatda shularni demak bugungi darsimizda o'tdik keyin e'tibor bersangiz biz ro harfini o'tmadik mana rodan boshqa dedik ro harfini keyingi darsimizda uni bir nechta xosalari bor batafsil o'tib beraman keyin sizga uygazifa no bo'ladi uy vazifa man telegram kanalimizga shayx alijon qorini shu qirotlarini tashlayman masalan o o'qiladigan harflarga yuqori o'qiladi edimku o'shanda judayam yaqqol yaxshiroq sezilgan muallimsoniyda shu o'qib berganlari bor harflarni o'shani mana video tagida qoldiraman o'shani bir eshitib ko'rasizda keyin o'tgan safar evrey ayah nuqta com degan sayt tashlab bergan edim o'sha saytga kirib ham mana qur'oni karimda yana bir takror aytaman mana shu yo'g'on o'qiladigan harflarga e'tibor berasizlar mana mana masalan mana siyuq rangda de bo'ladi dedimku mana shularni bir o'sha evriy ayh nuqta kom degan saytda hamda shayx alijon qorini man muallimo tashlab beraman harflarni aynan shu harflarni o'qiganlarni tashlab beraman ovozimni ko'tarib yuqori qanday o'qiladi shu haqida yana batafsil ma'lumotga xudo xohlasa ega bo'lasizlar telegram kanalga ulanmaganlar ulanib qo'yinglar chunki telegram kanalimizga o'shani hamma harflarini tashlab qo'yaman bir boshqatdan ko'rib chiqasizlar bugun bu birinchi darsimiz edi bir shunchaki tushunchalardan iborat edi keyingi darsimizni yana batafsil o'tamiz xudo xohlasa keyingi darsimiz ertaga soat oltiyu nol nolda youtube kanalimizga jo'ylanadi eslatib o'tamiz darslarimiz har kuni soat oltiyu nol nolda youtube kanalimizga joylanyapti siz kunning istalgan kunida ko'rsangiz bo'ladi videoni ko'proq insonlarga yetib borishi uchun yaqinlaringizga jo'natib qo'yishni unutmang keyingi darslargacha salomat bo'ling